Assalomu alaykum. Bugungi darsimiz ingliz tilidagi ko'rsatish olmoshlariga bag'ishlanadi. Ko'rsatish. Tayyor bo'lsangiz ketdi. Demak, soat qoidani iloji boricha soddaroq tushuntirishga harakat qilaman. Ko'rsatish olmoshi o'zini nomi bilan nima ko'rsatish kerak. Nimanidir ko'rsatish kerak. Tushunarli. Demak, birinchi shu haqida gaplashamiz. Demak, ingliz tilida ko'rsatish olmoshini birinchi shakli this bo'ladi. Odatda this is deymiz. Tushunarli. Va bu o'zbek tilida this is bu deb to'g'ri keladi. Tushunarli. This is bu. This is bu. Misol beramiz. This is a car. This is a car. Bu mashina. Yozaman. Bu mashina. Qiyinmi? Umuman qiyin emas. Shu qoidani o'zginasi. Ozana xuddi shu bilan misolni ishlash kerak. Bu kitob. Tarjimasi? Ajoyib. This is a book. Bu xona. Tarjimasi? This is a room. Gap xatini o'zgartiryapman. Ko'p bilan belgilab qo'ygan joy. Tushunarli, ha? Bu ko'cha. This is a street. Bu shahar. This is a city. Bu doska. This is a board. This is a marker. This is a teacher. This is a wall. This is a floor. Sherga o'xshab qolibdimi? Qiziq-a? Demak, ingliz tilida ko'rsatish olmoshining birinchi shakli this is, ya'ni this bo'lar ekan. Tushunarli? Nima uchun ko'rsatish olmoshi? Chunki bunda ishora bor, ko'rsatish bor. Albatta, ko'rsatish kerak. Tushunarli? Endi bir to'g'ri inkor va so'roq shakllarini ko'rib olamiz. Bir ikkita misollar bilan. Ketdimi? Ketdi. This is a new car. Bu qanday? Yangi mashina. This is a new car. Bu yangi mashina. This is not a new car. Bu yangi mashina emas. So'roq qilamiz. So'roqda nima qilardik? Yaxshilab eshitamiz. To'ppa-to'g'ri. Juda zo'r qaytarish bo'ladi. Demak, so'roq shaklini yasash uchun har doim mana bu to be degan narsani gapni boshiga olib chiqib qo'yishimiz kerak. Is this mana olib chiqib oldik. Is this a new car? Bu yangi mashinami? Ha, yangi mashina. Bo'ladigan bo'lsa, javob qisqa beramiz. Yes, it is. Yo'q, yangi mashina emas. Bo'ladigan bo'lsa nima bo'ladi? No, it isn't. Demak, mana shu asosiy shakl bo'lar ekan. O'zgarayotgan joyga e'tibor berayotgan bo'lsanglar, is not va so'roq shakl. Is oldingi
chiqib ketmoqda. Bu yangi mashina. Bu yangi mashina emas. Bu yangi mashina mi? Ha, yangi mashina. Yo'q, yangi mashina emas. Tushunarli? Demak, shu asosiy qoida. Endi ko'rsatish olmoshi faqat this mi? Faqat this mi? Yo'q. Boshqasi ham bor ekan. Biz aytganmiz, bu inglizlarni qoidasi juda ham ko'p. Endi shularni hammasini sek-sekin bitta-bitta o'rganishimiz kerak. Ketdimi? Ketdik. This bu bo'ladigan bo'lsa, endi anava degani ham bor ekan. Anava. Anava. Nima bo'ladi? To'ppa-to'g'ri. That is degan shakli ham bor ekan. That is degani o'zbek tilida anava. Shunga to'g'ri keladi. Oldimizdagi yaqinda turgan narsalarga nisbatan this bo'ladigan bo'lsa, uzoqdagi ko'zimiz yetadi, ko'zimiz yetmaydi. Qo'limiz yetadi, qo'limiz yetmaydi. Shunaqa narsalarga nisbatan anavi that deshatar ekanmiz. That, that, that. Tushunarli? This, that. This, that. Chumoldiga this yaqindiga, that uzoqdiga. Anavi. Misol beramizmi? Albatta. Misolsiz qoidani tushunib bo'lar ekanmi? Bu xuddi choyni shakarsiz ichganga o'xshaydi. Bolalar choyni shakarsiz ichishga o'rganish kerak. Shakar zarar bari. Hop. Misol beramiz. That is a flag. Flag bu bayroq. Okay? That is a flag. Ana va bayroq. Tarjimasini ham o'z qo'yamiz. Ana va bayroq. That is a flag. Ana va bayroq. This is a flag. Bu bayroq. That is a flag. Ana va bayroq. This is a marker. Bu marker. That is a marker. Ana va marker. Buni ham uch xil shakli bor. Oddiy, inkor va so'roq shakllari. Xuddi shu tartibda beriladi. Faqat this o'rniga that qo'yarkanmiz. Google'ga yotdim bolalar. Yo'g'a. Ko'zi katta-katta. Ekranga qaraymiz. Mabodo. Mabodo. Uyqumiz kelib qoladigan bo'lsa, qoidamiz bor-a. U birasi chorish kerak. Yoki-da bugun sal boshqacharoq. Shikala devorsanglar ham bo'ladi. Men yemayman. Sizlarga ko'rsatmoqman tag'in. That is tarjimasi. Tarjimasi to'ppa-to'g'ri anava degani. That is an old book. Tarjimasi anava eski kitob. Inkor qilamiz. Inkorda nima edi? Nima qilardik? Izga bir narsalarni qo'shib yubormidik? O'sha nima edi? To'g'ri, not. That is not. Anavi bir narsa emas bo'lmiz. That is not an old book. Anavi eski kitob emas. So'roqda nima qilardik? Eski tushdimi? Nima edi? Albatta, to be'ni oldinga olib chiqamiz. Is that an old book?
anavi eski kitobmi? Javob qanaqa, to'lov beramizmi? Misol uchun yes. It is an old book deymizmi? Yo'q, unaqa demaymiz. Yo'q. Eshitdi? Yo'q, chunki umumiy so'rov shaklida, tibbiy oldinga chiqqan holatda qisqa javob beriladi. Nimani o'chirardik? Qayerda to'xtardi? Tibbiy chiqdimi? Tibbiy mana to'xtatamiz. Tushunarli? Bu yo'q qismi xato bo'lar ekan. Yes it is. Ha, anavi kitob degani. No, it isn't. Yo'q, u kitob emas degani ekan. Demak, bu joyda o'zgarayotgani tibbiy. To be ga inkor qo'ysamiz, is ga inkor qo'shsak, not qo'shsak inkor bo'lib qolar ekan, uni oldingi ochishlik bilan so'rov shaklida yasalar ekan. Bir marta qaytaramiz, mana ketimdan qaytarasizlar. Okay? This is a new car. This is a new car. This is not a new car. This is not a new car. Ajoyib. Is this a new car? Is this a new car? Yes, it is. No, it isn't. Okay, great, excellent. Juda zo'r sizlarniki. Talaffuzingizlar ham, harakatingizlar ham, o'zingizlarga ham 5. Xo'p, keyingisi. That is an old book. Qaytara olasizmi? Oh, zo'r. That is an old book. That is not an old book. That is not an old book. Is that an old book? So'rov mana. Is that an old book? Yes, it is. No, it isn't. Okay. Demak, ko'rsatish olmoslarini ikki xil ko'rinishini ko'rdik. Asosan this va that. Bundan tashqari yana bor. Biz hammasini bitta darsga jamlamaganmiz, alohida-alohida o'tishga harakat qilamiz. Sizlar nima qilasizlar? Sizlarning vazifangiz nima? Demak, this isdan keyingi joyiga misolni qo'yish. Va yana o'sha qoidamiz, eski qoidamizni eslatib qo'ymoqchiman. Mabodo yana bir marta mabodo inglizcha so'zni bilmasanglar, bemalol qo'rqmasdan o'zbekcha so'zni qo'yib yuboringlar. Misol uchun aytaylik, eshik degan so'zni bilmayapsiz, bu eshik demoqchisiz. Nima deysiz? To'ppa-to'g'ri. This is an eshik. Ko'cha degan so'zni bilmayapsiz. Nima deysiz? This is a ko'cha. Har doim emas, o'rtoqlar. So'zni yodaguncha. Unaqa desanglar, ingizda qochib ketib qoladi. Demak, bu mashq uchun o'zbekcha so'zni qo'yib turamiz, chunki bu narsa nima uchun qilinadi? Hani o'zingiz o'ylanglar, nima uchun o'zbekcha so'z qo'yiladi hamma? O'zbekcha so'z qo'ysanglar, sizlar harakatda bo'lasizlar, to'xtab qolmaysizlar. Ertaga ingliz tilida gaplashayotganda, demak, o'sha inglizcha so'zlarni bemalol qo'yib ketaverasizlar. Tushunarlimi? Without any problems. Hech qanaqa muammosiz. Tushunarlimi? Demak, xuddi shu tartibda qaytarasizlar. This is a dog. Inkor. This is not a dog. Is this a dog? Yes it is. No it isn't. Menga o'xshab qaytaringlar. Ko'p. Yana bir marta. This is a car. This is not a car. Is this a car? Yes it is. No it isn't. E'tibor berayotgan bo'lsanglar, javob bir xil. Mashina bo'ladimi? Kitob bo'ladimi? Hammasiga it is, it isn't. It is, it isn't. Mana shu ham qoida.
tushunarli qoida. Ya'ni bitta har xil narsani aytishimiz mumkin, javob bir xil bo'ladi. Ha, bu shunaqa narsa, yo'q, bu unaqa narsa emas. That is ham xuddi shunaqa takrorlaydi, uch xil shaklini takrorlaydi iloji bo'lsa. Misol uchun, bu nima edi? Watch. This is a watch. Bu soat. This is not a watch. Bu soat emas. Is this a watch? Bu soatmi? Yes, it is. No, it isn't. That-ga ham qo'ysangiz bo'ladi. That is a watch. Ana bu soat. That is not a watch. Ana bu soat emas. Is that a watch? Ana bu soatmi? Soatmi? Yes, it is. Ha, soat. No, it isn't. Yo'q, soat emas. Menimcha, hozircha bo'ladi. Rahmat.